Do'stlar, nihoyat Chempionlar Ligasi finali o'z nihoyasiga yetdi. Asosiy vaqtlarda hisob 1-1 bilan yakunlandi va jamoalar extra time'ga va penaltilarga o'tishga majbur bo'lishdi. Do'stlar, ro'parasi 10 yildan keyin biz Chempionlar Ligasi finalida asosiy vaqtda durang ko'rdik va extra time'ga o'tganini ko'rdik. Oxirgi marta 2016-yilda Real Madrid va Atletico Madrid o'yinida shunaqa holat yuz bergan ekan. Bugungi o'yindan gapiradigan bo'lsam, ikki jamoa ham kutilgandek o'ynadi. PSG o'z hujumini qildi. Arsenal baribir o'sha avvalgi o'yinlarda qanday o'ynagan bo'lsa, nima deyishardi, avtobus qo'yib o'ynadi baribir, ozgina bo'lsa ham. Va futbol mediasida keyingi 2 oyda men taxmin qilyapman, PSJdan Mbappe ketgandan keyin PSG ketma-ket 2 Chempionlar Ligasini yutdi degan memlar uje chiqib boshlaydi menimcha. Kuzatamiz do'stlar.